Bu yil ko'pchilik uchun og'ir keldi. Men uni intiqlik bilan kutyapman. U yangi boshlanish bo'ladi. Hol shahridamiz. To'g'rirog'i Hol shahri tepasidan qarayapmiz. Bu esa Kate. U shaharda yangi paydo bo'lgan loyihaning ilk ziyoratchisi. Loyiha nomi Sergak Hol. Qoyil, u juda moviy ekan. Men bunday bo'lishini kutmagandim. Dahshatga tushsam kerak deb o'ylagandim. U va yana 700 kishi kelgusi 365 kun shu yerda 1 soatdan tik turadi. Shaharga tikilib tafakkur qiladi. Bu ongimizdagi kechinmalar haqida san'at asari. Yilim oilamning ikki a'zosiga e'tibor qaratishga bag'ishlandi. Nogiron qizim va 83 yoshida qon saratoniga chalingan otam. Ularni himoya qilish vahimasi bosdi. Har kuni quyosh chiqqanda va botayotganda yanada sergak turiladi. Bu yerga chiqqanlarga ko'p taqiq qo'yilmagan, ammo qo'l telefonlari mumkin emas, chunki ular osudalik, osmon, quyosh va bu yerdan ko'rinadigan go'zallikni his qilishingizni istashadi. Ammo loyihaning asosiy maqsadi manzara emas, balki oynali quti ichida xayolingizdan kechayotgan o'ylar. Bu odamlarga o'z shahrini xotirlashlari, kelajak haqida o'ylashlari, yaqinda boshimizdan kechirgan dahshatli yilni sarhisob qilish taklifidir. Umid qilamanki, u o'tgan yilni tafakkur qilish bilan birga odatiy hayotga qaytishdan oldin nafas rostlash imkonini ham beradi. Shuningdek, shahar hayotga qanday qaytayotganini ko'rish mumkin. Ammo bu yerda haqiqiy san'at asari mahalliy shifoxonada ishlaydigan dom kabi oddiy odamlar. U nimaga qo'shilganini uncha farqlamagan. Biroq bir necha oylik stressdan so'ng bu umid nishonasiga o'xshardi. Sergaklik haqida eshitganimda biz pandemiyadan chiqyapmiz. Kel, shunda ishtirok etayin. Uning bir qismi bo'layin dedim. Sergak Hol o'zimizdagi bor narsalarga shukr qilib qadrlash va hamma narsa o'tkinchi ekanligini namoyish qilishga yaratilgan bir fursatdir.